Mamlakatimiz prezidentining oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida aholining biznes tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashni yangi bosqichga olib chiqishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori bilan oilaviy tadbirkorlarga beriladigan moliyaviy ko'mak ko'lami yanada kengaytirilyapti. Xususan, hujjatga binoan ayni yo'nalishdagi loyihalarni moliyalashtirish uchun joriy yilning o'zida 13 trilyon so'm yo'naltirilishi belgilandi. Mamlakatimiz ijtimoiy iqtisodiy siyosatining asosiy maqsadi xalqimiz orasida ish o'rinlarini ko'paytirish va kambag'allikni qisqartirishdir. Bunga erishish yo'llaridan biri kichik biznes va tadbirkorlik muhitini yanada yaxshilash, aholining bu boradagi tashabbuslarini izchil qo'llab-quvvatlashdan iborat. O'tgan yili yurtimizda 200 mingga yaqin tadbirkorlik subyekti tashkil qilindi. 10 mingta korxonaning faoliyati kengaytirildi. 11 mingta korxona quvvati tiklandi. 1 million aholi kasb-hunarga o'qitilib, ish boshlashiga ko'maklashildi hamda kambag'allikdan olib chiqildi. Natijada o'tgan yilning o'zida kambag'allik darajasi 17% dan 14% ga tushdi. Aholining tadbirkorlik tashabbuslarini moliyaviy qo'llab-quvvatlash, eng avvalo mahallalarda kichik biznes, tadbirkorlik muhitini yanada yaxshilash, yoshlar va xotin-qizlarni daromadli mehnat bilan band qilish borasidagi tadbirlarni tizimli ravishda davom ettirish maqsadida navbatdagi muhim hujjat. Mamlakatimiz prezidentining oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida aholining biznes tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashni yangi bosqichga olib chiqishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori bilan oilaviy tadbirkorlarga beriladigan moliyaviy ko'mak ko'lami yanada kengaytiriladigan bo'ldi. 2018-yildan buyon davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan alohida qarorlarga muvofiq aholini tadbirkorlikka keng jalb qilish, tadbirkorlik faoliyatini moliyaviy qo'llab-quvvatlash hamda tadbirkorlik subyektlari faoliyatini kengaytirish, ularning qo'shimcha daromad manbalarini yaratish maqsadida oliy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari amalga oshirilib kelinmoqda. 2018-2022 yillar davomida 1 400 000 ziyod aholi va tadbirkorlik subyektlariga 34 trillion so'mdan ortiq miqdorda imtiyozli kredit mablag'lari ajratildi. Davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan qaror aholining moliyaviy tashabbuslarini yanada qo'llab-quvvatlashga, mahallalarda kichik biznes va tadbirkorlik muhitini yanada yaxshilashga, yoshlar va xotin-qizlarni doimiy daromadli mehnat bilan band qilishga xizmat qiladi. Qarorga binoan 2023 yilda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasidagi loyihalarni moliyalashtirish uchun 13 trillion so'm yo'naltiriladi. Ushbu mablag'ning 6.9 trillion so'mi avval berilgan kreditlarning so'ndirilishi hisobidan, 3.3 trillion so'mi tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi hisobidan, 2.8 trillion so'mi Xalqbanki, Agrobank va Mikrokreditbank, aksiyadorlik tijorat banklarining o'z resurslari hisobidan ajratiladi. Mazkur mablag'lar 3 yil muddatga 6 oylik imtiyoz davri bilan ajratiladi. Mazkur mablag'lar qishloq xo'jaligi yo'nalishiga, jumladan parrandachilik, asalarichilik, baliqchilikni rivojlantirish, chorvachilikni rivojlantirishga, shu bilan birga xizmat ko'rsatish va servis sohasiga hamda kichik ishlab chiqarishni tashkil etishga yo'naltiriladi. Qarorning asosiy jihatlaridan biri tuman shahar hokimlarining birinchi o'rinbosarlari tuman shahar oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash markazlari bilan birgalikda dasturlarning ijrosi ajratilayotgan kreditlarning samaradorligi natijalari to'g'risida har choraklarning oxirida xalq deputatlari kengashlari oldida hisobot berish amaliyoti joriy etildi. Qarorga muvofiq kreditlarni olishda aholiga qo'shimcha qulayliklar yaratiladi. Misol uchun, kreditlar ustuvor ravishda dasturlar bo'yicha avval kreditlardan foydalanmagan aholi va tadbirkorlik subyektlariga, temir daftar, ayollar va yoshlar daftarlariga kiritilgan fuqarolarga ajratiladi. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer maydonlarini uzoq muddatga ijaraga olib, belgilangan tartibda ro'yxatdan o'tgan dehqon xo'jaliklari va kichik tadbirkorlik subyektlariga 50 million so'mgacha garovsiz kredit beriladi. Hokim yordamchilarining tavsiyanomasi asosida ajratiladigan kreditlar miqdori amalda 225 million so'mdan 300 million so'mgacha oshiriladi. Ilgari olgan kreditlaridan samarali foydalanib, tadbirkorligini yo'lga qo'ygan, kredit to'lovlarini o'z vaqtida amalga oshirgan kichik tadbirkorlik subyektlariga faoliyatini yanada kengaytirish uchun mazkur kreditlardan takroran foydalanishga ruxsat etiladi. Hokim yordamchisining tavsiyasiga ko'ra ajratilgan kredit summasining 10 million so'mgacha, hunarmandlar uchun esa 20 million so'mgacha bo'lgan qismi bank kartalariga o'tkazib beriladi. Aholiga kreditlar 33 million so'mgacha ajratib kelinmoqda. Mazkur kreditlar bugungi kungacha 5 million so'mgacha naqd pul ko'rinishida kasanachilik, hunarmandchilik va ba'zi bir yo'nalishlarda ajratilar edi. Mazkur qarorga asosan endilikda 10 million so'mgacha hunarmandchilik yo'nalishida 20 million so'mgacha ajratiladi. Bunda asosiy e'tibor aholining talabidan kelib chiqib, o'zlariga qulay bo'lgan joylardan kerakli jihozlar, asbob-uskunalar va materiallarni sotib olishga qaratiladi.
Yana bir jihat, kreditlarni yillik 14% stavkada ajratish tartibi saqlanib qolinadi. Fermer va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan tomorqa yer egalariga beriladigan mikrokreditlar miqdori 2 million so'mdan 3 million so'mga oshiriladi. Hamda ushbu mikrokreditlar oila kredit platformasi orqali ajratiladi. Shu tarzda 2023 yilda 4300 nafar tomorqa yer egasiga 13 milliard so'mlik mikrokredit ajratish rejalashtirilgan. Mazkur mablag'lar o'tgan yili qaror doirasida 2 million so'mgacha olinardi. Ya'ni bu mablag'lar 2 million so'm o'sha tomorqa yerlarga ega bo'lgan aholi tomonidan o'sha o'ziga ma'lum bir yo'nalishdagi urug' ko'chat olishga sarflanar edi. Endi mazkur qaror bilan bu summa, ya'ni mablag' 3 million so'mga oshirildi. Bu albatta xalqimizga, aholimizga o'sha o'zida bozorda oladigan mahsulotlarni moliyaviy qo'llab-quvvatlashga xizmat qiladi. Ya'ni bu mablag' ko'proq tovar mahsulot olib, urug' ko'chat olib, o'zini tomorqasidan keng foydalangan holda mahsulot yetishtirishiga xizmat qiladi. Tadbirkor iqtisodiyot lokomotividir. Ushbu qaror yurtimizda tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish va qulay ishbilarmonlik muhitini yaxshilash borasida olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarning mantiqiy davomi bo'lib, aholi daromadlari farovonligini oshirishga xizmat qiladi.